Misol uchun g'iybatni lug'ati, lug'atdagi ma'nosi o'zi yo'q odamni gapirish. Ya'ni g'oyibdagi kishini gapirish g'iybat deyiladi. Shar'iy ta'rifi o'zi yo'q odamni orqasidan yomonlash g'iybat deyiladi deydi. G'iybatni ta'rifini Rasul akram alayhisolatu vasallamni bir buyuk hadislardan to'liq kelganligini ko'ramiz. Odamlar Rasul akram alayhisolatu vasallamni huzurlariga kelib so'rashdi. Ya Allohning rasuli, g'iybat nima? Deyishdi. Shunda o'z zoti va barakot aytdilarki, g'iybat o'z birodaringni uni orqasidan yo'g'ida yomonlashing. U yomon ko'rgan narsa bilan eslashing dedilar. Haligi odam yana so'radi. O'sha men zikr qilgan narsa birodarimda bo'lsa-chi? Ana o'sha bir yomonlovdim, yomonlik o'sha birodarimda bo'lsa-chi? Dedi. O'sha birodaringda bor narsani yo'g'ida gapirishing g'iybat bo'ladi. Borini gapirishing g'iybat bo'ladi. Xudo ko'rsatmasin, agar yo'g'ini gapirsang, u tuhmat bo'ladi dedilar. Ana bir odamni o'zi yo'g'ida yomon sifati bor, bor sifati shu odam yomon, mana shunda u yomoni bor deb gapirsa, bu g'iybat bo'lar ekan. O'sha odamda yo'q sifatni bor deb gapirsa, bu tuhmat bo'ladi, bu juda katta gunoh bo'ladi endi. Ana Rasul akram alayhi xuddi shunaqa qilib haligi ulamolarimiz o'rgatishgan. Ta'riflashgan, g'iybat nima desa, hozir biz o'rganib qolganmiz, g'iybat emas sifati deb gapirilaveradi. Lekin o'sha g'iybat emas sifatini gapirish g'iybat ekan o'zi. G'iybat qilib yo'q narsani to'qisak, unda u odamga bo'xton to'qigan bo'lamiz ekan, bu g'iybatdan ham katta gunoh bo'ladi. Ana endi o'sha g'iybatdan qanaqa qilib qutuladi desa, ulamolarimiz aytadiki, avvalo aqidasini mustahkamlaydi. Alloh ko'rib, bilib, hisob kitobini qilib turganini doim yodida tutadi. Shunda qachonki g'iybat qilgisi kelsa, Alloh ko'rib turibdi degan o'zidagi tushuncha ishga tushadida, uni qo'y g'iybat qilma deb to'sadi. G'iybat qilib qo'ygan bo'lsa-chi, g'iybat qilib qo'ygan bo'lsa, tavba qiladi. Tavba qilib, afsus nadomat chekadi, ikkinchi shu g'iybatni qilmaydi. Agar o'shini g'iybatini g'iybat qilingan odam eshitsa, deydi ulamolar, g'iybat qayerda g'iybat qilgan bo'lsa, o'sha yerda yana borib, qaytib borib, o'sha majlisga kirib, men sizlarga falonchini g'iybatini qildim, aslida u odam yaxshi ekan deb uni maqtab keladi. Tavbasini ichiga shu ham qo'shiladi. Ana bu odamni o'zidan nima? Uzr so'raydi. Bu odamga yetib bormagan bo'lsa, hamma yog'ini qiladi-da, Allohga istig'for aytib, gunohini kechirishini so'raydi. Ikkinchi marta g'iybat qilmaydi. Mana shu tarzda oson yo'l bilan hammamiz o'zimizni yomon hislatlarimizni ro'yxatini qilib olsak-da, sekin-sekin mana shularni muolajasini qilaversak, Allohning kuni ko'p, bitta, ikkita, uchta yo'q bo'lib boraversa, o'zimizda yo'q hislatlarni sekin-sekin tushunib, shuni o'zimizga joriy qilib, o'zimizda o'sha sifatlanib, bizni ajralmas bir nima vasfimizga aylanib qolishiga urinaversak, juda katta ish bo'ladi. Ko'p yomonliklardan qutulib, juda katta yaxshiliklarga erishamiz. Husnul xulqli bo'lsak, haligindek namoz o'qib, roza tutganlar erishadigan darajalarga, qurbatlarga, boshqa holatlarga erishishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu narsalarni o'zimiz tushunamiz, oila a'zolarimizga tushuntirib, bolalarimizni tarbiyasida ham mana shularga e'tibor berib boraversak, inshaalloh go'zal axloqlarimiz ko'payib boradi, yomon axloqlardan qutulib boramiz. Hammamiz bir-birimiz bilan do'st, yor, birodar, haligi ko'ngil xiraliklardan chetda bo'lib yashab borishimizga Alloh taoloning o'zi yordam beradi.